Alaykum, Lochin ishqibozlari. Mana shu kuni negativli yozuvlar chiqmay chiqmaydi, mana yana qayta yuklayapmiz. Managa sakkiztadan qatoriga baraliga uch qator, mana bu yerga yana to'rt qator yukli bo'ladi. Hisoblab olaverasizlar. Bir qatoriga 24 tadan olti qator. Keyin mana bu yerdan to'rt qator, yana bir qator ketadi. O'zingiz hisob kitob qila olaveringlar. Gruppaga aqllilar ko'pda. Chiqmaydi, 1 880 ta sanash kerak deyotgandinglar. Mana sanab bemalol hisob kitob qilaveringlar. Hozir mana yuklanish jarayoni, mana qatoriga sakkiztadan: bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkizta. Uzunligi olti qator bo'ladi. Assalomu alaykum, Lochin ishqibozlari. Mana R6 mototsikl. 2,5 tonna simi yuklayapmiz. Mana yuklanish jarayoni. Hali mana mototsiklimizga bilingani yo'q. R6ga gap yo'q.